Assalomu alaykum. Yana bir bor hurmatli Facebookdagi do'stlar, men Bobur Hasan. Uchog'imiz Toshkent xalqaro aeroportida 3 avgust kuni tushdan keyin soat 5:00 qo'ndi. Uchoqdan tushib, davlat chegara xizmatiga kelib, pasportimni taqdim etdim va men tranzit yo'lovchiman. Tranzit yo'lovchilarga berilgan 5 kunlik qisqa muddatli mamlakatga kirish huquqidan foydalanib, 3 kunga keldim va keyingi qo'shni Qozog'iston poytaxti Astana shahriga uchib ketaman deb xabardor qildim hamda avia chiptamni ko'rsatdim. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, menga O'zbekiston davlat chegara xizmati mamlakat ichkarisiga kirishga ruxsat bermadi. Mana shuncha odamimizni kuzatdi. Telefonim aka. Telefonim kerakmas. Siz to'g'ri tushuning. Agar javobingiz bo'lsa, postga postga murojaat qilasiz. Sarmoyadorlarga nisbatan o'sha yaratilgan keng imtiyoz va imkoniyatlardan foydalanib, men ham o'sha sarmoya kirgizishga va qaror qildim va o'sha qarorim qilib ikkita o'sha loyihalarimni amalga oshirishga kirishdim. Bu ikkita loyihalardan birinchisi o'sha O'zbekiston bo'ylab zamonaviy ko'rinishda 2000 ta hojatxona qurib, aholimiz hamda o'sha xorijdan kelayotgan mehmonlar uchun qulayliklar yaratish va ikkinchi loyiham esa O'zbekistonning o'sha yirik shaharlarida avtomashinalar uchun zamonaviy ko'cha bo'yida va aholi gavjum joylarida ko'p qavatli parkovkalar qurib, tirbandlikni muammosini oz bo'lsa-da yechishni qaratilgandi. Bu ikkala loyihaning umumiy sarmoya qiymati 50 million AQSh dollari ga teng bo'lib, ushbu loyihalar amalga oshganda 12 mingdan ortiq mahalliy aholini ish bilan ta'minlanardi. Loyihalarimizni men O'zbekiston Respublikasining AQShdagi Washington shahridagi elchixona vakillari bilan, O'zbekiston davlat turizmni rivojlantirish qo'mitasi vakillari hamda Toshkent shahar hokimiyati vakillari bilan qariyb 7-8 oydan beri muhokama qilib kelaman va qariyb shuncha vaqt davomida men O'zbekistonga viza olishga harakat qilib keldim. Rasman mamlakatga tashrif buyurib, loyihalarni amalga oshirishni boshlay olish uchun O'zbekistonga rasmiy idoralar vakillari, O'zbekiston Respublikasining AQShdagi elchixonasi vakillariga murojaat qilganimda menga qayta-qayta aytishdiki, loyihalaringiz bizga juda yoqyapti. Ularni albatta O'zbekistonga olib kirish kerak. Viza beramiz deb shu kungacha cho'zib kelishdi. Ushbu holatlardan men g'oyatda noroziman. O'ylaymanki, bunday holatlar ayrim o'sha rahbarlar deb tadbirkorlarga bo'layotgan e'tibor va xalqimizga berilayotgan erkinliklar hamda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev xorijdagi vatandoshlarga qatilgan bir nechta murojaatlarida O'zbekistonga qaytib kelinglar, sarmoya o'tkazinglar, fabrika va zavodlar quringlar degan chaqiriqlariga o'ta ziddir. Ushbu holat nafaqat mening niyat rejalarimga puchga chiqdi, balki O'zbekistonga sarmoya olib kirish rejalarini qilayotgan yuzlab xorij sarmoyadorlari yoki chetda yashayotgan O'zbekiston vatandoshlari mamlakatimizga yangi o'sha rahbariyat yetakchiligi ostida haqiqiy islohotlar, haqiqiy o'zgarishlar boshlanganligini shubha gumon uyg'otish va jiddiy ikkilanib qolish sababchi bo'lishi mumkin deb o'ylayman. Bunday vaziyatda men o'zim uchun xulosa va qaror qildimki, O'zbekiston uchun mo'ljallanayotgan loyihalarimni, rejalarimni bekor qilishimga va o'z niyatlarimdan majburan voz kechishga to'g'ri keldi. Bu loyihalarimni O'zbekistonga kirgizmaydigan bo'ldim va bu loyihalarimni o'sha bir necha oy oldin qo'shni Qozog'iston AQShdagi elchixonasiga loyihalarni taqdim etgandim. Loyihalar ularga ma'qul kelib, 7 avgust kuni o'sha Astana shahriga tashrif buyurib,
o'sha rahbarlar bilan o'sha ikkita loyihamizni shartnoma imzolash kutilmoqda. O'zbekistonga kirgizmoqchi bo'lgan hamma investorlarni shu davlatga kirgizishga qaror qildim.